Bismillahi rohmanir rohim. Assalomu alaykum, hoji dada, hoji ona, aka uka va opa singil jigarlar, hammalaring yaxshimisizlar? Ro'zalarni charchamay tutyapsizlarmi? Alloh sabr toqat, o'zi kuch quvvat bersin. Mana go'shtlarimiz pishdi, xudo xohlasa iftorliklarga kelaverasizlar inshaalloh. 1 kiloliklari 44 ming so'mdan, yarim kiloliklari 22 ming so'mdan. Bizga xudo xohlasa obuna bo'lib ketsa, 1 kilosini 40 mingdan, yarim kilosini 20 mingdan qilib beramiz. Xudo xohlasa. Erta shiqliklarimizni ham mana o'rab berganmiz, ular ham hozir tayyor pishadi. Xudo xohlasa iftorga pishadi. Mana adresimizga kelgan bo'lsa, adresimiz Lenin tomondan kelgandan keyin O'qchini svetoforini tagida, to'rt ko'chani. Mana svetofori. Ro'paramizdan Akvaparkdan kelasiz, ba'dan Mashhaddan chiqasiz. O'ng tomondan O'qchidan chiqasiz, xudo xohlasa. Kelgansiz, mana go'shtli nonlar, manaqa to'ltali non, qallama patir, ququq nonlar, suquma go'shtliklar, mana jizzaliklar, sariyog'liklari, hamma nonlarimizdan bor, xudo xohlasa. Inshaalloh kelaverasizlar. Bitta layk bosib bizga obuna bo'lib ketsa, yana ham boshimiz osmonga yetadi. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar. Allohdan kuch quvvat so'raymiz, o'zi sabr toqat bersin. Rahmat hammalaringga.